Allo hammaga, sizlar bilan Frenk. Zo'rmisizlar, bolalar, yaxshimisizlar? Toqqa chiqamiz, ikkinchi qismi, bolalar. Hamma ovqatlar pishib bo'luvdi. Hozir endi mazza qilib dam olamiz kechgacha. Mazza qilib dam olamiz. Qishloqlarni ham chaqirsammi man? Hozir bir qishloqlarga ham aytib ko'ray. Qishloqqa, ey qishloqqa. Ay, qishloqqa. Voy oyog'im. Qishloqqa, sen toqqa bormaysan. Yo'q, men bormayman. E, bor bo'lmasa boshqalardan so'rayman. Men uchun hech narsa bo'lmagan bo'ldi. Ey qishloqqa. Bitta zo'r narsa bo'lyapti. Bormaysan, ey. Ey qishloqqa. Qishloqqa. Yo'q, meni ekinlarimni buzding-ku, tentak. E, man o'zingga ekib ol. Man o'zingga ekib ol, tentak. Oh, bu yoqqa tupurib bordi. Ey qishloqqa, sen bormaysan. Yo'q, men bormayman. Meni ukamni o'ldirding sen. Yo'q, men o'ldirmadim, tentak. Ey qishloq, sen bormaysan. Yo'q, men bormayman. Seni oldingga bormayman. Ey tentak, hech qaysisi bo'lmayapti. Ey sen borasan qishloqqa. Yo'q, men ham bormayman. Sendan xafaman. Ey tentak. Ey tentak, ey tentak. Mer yo'q-da. Mer. Lyukimga qarachi. Hech kim yo'q. Wallah, lyukka ham hech kim yo'q. O chiqish qilmish. Qani? Endi kamonchidan so'rab ko'raylik. Kamonchi, ey kamonchi, kamonchi, kamonchi. Sen bormaysan toqqa. Yo'q, men bormayman. Obunachilarimga borasan deding-ku. Ey tentak. Shunga ishonibsanmi? Ey boray. Ey qishloqqa, ey qishloqqa, qishloqqa. Ey qishloqqa, bu yoqqa kel. Qishloqqa. Sen bormaysan toq. Ey qishloqqa. Qishloqqa. Qishloqqa qaravor. To'xta. Ey qishloqqa bormaysan. Bormaykansan-ku. Mayli. O'zim toqqa maza qilib dam olaman, tentaklar. Hech qaysi bormadi. Hech qaysi bormaydi ham. Qishloqlar bittasi gapirmaydi ham o'zi. Bolalar, ko'ryapsizlarmi? Endi maza qilib ovqat yeymiz. Steak maza qilib yeymiz. Non yeb olay. Endi o 8ta. Bo'ldi, qusvoray dedim o'zim, anavi chiqqan go'shtini tutganimga o'zim nima bo'ldi. Bo'ldi, kechgacha o'tiramiz deyuvdim. Mana kecham bo'lib qoldi. Hammasini tugatdim. Bo'ldi. Hammasi qornim och qoldi. Qornim och. Bo'ldi. Endi gilamchalarni. To'xtang, to'xtang, hali gilamchalarni. Hali gilamchalarni yig'ishtiring. Qani buyog'ini sindiramiz ikkovsini. Mazza qilib yotamiz. Charchadim bolalar, juda charchadim. Qani, endi hamma narsani yig'ishtirib ketamiz bu yerdan. Mazza qilib dam oldim, bolalar. Suv olmabmanda. Mazza qilib ichay dedim. 13ta, 13. Qani, nechta edi? 18ta edi. Ertagim olaman. Ertagim pechka shu yoqqa tursin. Kerak, biron payt kerak bo'lsa, o'shanday qilaman. Bolalar, ko'ryapsizlarmi? Qishloqlar bittasi ham borman, mazza qilib keldim o'zim. Sizlar bilan birga mana man ana shu yoqqa olib ketgandim hamma narsamni. Ortiqcha narsa bo'lishmasin deb. Ham bolalar, mazza qilib toqqa dam oldik. Agar sizlar ana shu toqqa boramizni birinchi qismini ko'rmagan bo'lsanglar, ko'rib qo'yinglar bolalar. U ham qiziq. Xayr bolalar, sizlar bilan Frankie bo'ldi.